Jonim, sanga atirgul olib keldim. Ana, запал, запал. Bacham, qidir uni. Qayerdadir yoshingan bo'lishim kerak, u onang ham yurib. O't, bacham, bitta xod olib keldi. Beliza, nima bo'ldi? Kecha futbol o'ynab o'tirgandim, bittasi ustimga yiqilib tushdi. Bacham, qara, bu kun ham shular. Давай. Kechak tayoqlar bo'lmabdi. Hamma narsaga tayyorman. Onang ham yana shularmi? Yo'q, bo'ldi. Dada, kel. Chiq, chiq, chiq. Topdik seni. Chiq, kel, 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 kel. Kel. Jonim, tug'ilgan kuningizda sovg'a olib qo'yandim, kelib olib keting. Bormayman man, hamshiralaring faqat ko'rib qolibdi. Bu safar yana ko'rsa yana tayoq yeyman man. Hech kim ko'rmaydi, kelin. Shundoq derazadan beraman, olib ketasiz. Mana, siz tug'ilgan kuningizga keraksizdan preaktiv men shampunini olib keldim. Har doim uchrashuv sochingizni yog'ini oqizib kelasiz. Bu shampun sochingizni ham oziqlantiradi, ham o'stiradi, yoshartiradi ham bu shampun. Ana shunda ko'proq yuvinib yuring, ishlaringiz ham yurishib ketadi. Ko'rinishdan yaxshi shampunga o'xshayapti lekin. Oho, jiyan. Yana keldikmi? Yana shular-ku. Ana shu sizning yog'li qarazingiz isiga kelib turan bular. Shunda ko'proq yuvining, kelmaydilar.